Jalolobod O'sh yangi trassa. Bu kasulani urib ketdi. Qayerdan keldi bu kasula bu yerga? Qarama, svejiy. Shu ertaman qorong'ida urganda qara, svejiy qoni ham. Erkak ekan. Chekka tortib olib qo'yamiz endi. To'ta. Mana yerda uribdi-da, mana qara. Yo'q, ma yerda uribdi mana. U yoqdan urib ketdi, qara. Mana ma yerda ichlari. A, вообще sudrab sudrab yuboribdi. Shaxlari sinib ketdi. Bu yerda kasula nima qiladi? Men shunga hayron qolyapman. Mana bormikin bu yerga qayerdan keladi? Mashinaga tekkan. Ha, sudraganida mana shu yerda ham kalov bor.